O Rossiya, buyuk o'lka, mazlumlarni diyori. Bu o'lkada xoru zor qancha o'zbek ayoli. Ko'zlarida yosh bilan tik oyoqda ishlaydi. 30 gradus sovuq vagonlarda qishlaydi. Erkakliging esga tushsa, ko'ksingga urib qo'ygin. O'z yurtingni ayolini bir kelib ko'rib qo'ygin. Bir dahriy kampirni sochlarini taraydi. O'z onasi bemoru telefonda hol so'raydi. Rossiya buyuk o'lka, orzularning makoni, tuprog'iga to'kilgan qancha o'zbekning qoni. Amaldorlar uyida har kuni qo'shig'u yalla, kambag'alni uyi tor, poli yo'q, tomi chala. O'z vatanidan olgan kreditni to'lolmay qancha-qancha xalqing xor, o'z uyiga borolmay. Hokimlar qorin solib, dam olganda Yaltada qora xalq uchun bayram, uni bo'lsa xaltada. O Rossiya, buyuk o'lka, tarixingni unutma, musofirlarni qiynab nomardni yo'lin tutma. Zaminingni saqlamoqqa qancha qurbon beribmiz. Shu qonlarni evaziga patent to'lab yuribmiz. Xalq dardini qorni to'q har yurtda ham bilmaydi. Xalqim emas, xalqum deb oddiy xalqni qiynaydi. Qarzni so'rab amaldor har kun eshik qoqyapti. Kerak bo'lsa oddiy xalq davlatingni boqyapti. Shoirlaring maqtanar: hayot yaxshi, hayot zo'r. Haqiqatga ko'z yumgan ko'zi ochiq qalbi ko'r. O'zbek xalqi shunday xalq. Chidab, chidab o'tamiz. Bolam, bolam, bolam deb bir kun o'lib ketamiz.